Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Adabiyot o'qitish metodikasi fanidan navbatdagi ma'ruzamizni boshlaymiz. Ma'ruzamiz adabiy asarni janr xususiyatlariga ko'ra o'rganish, epik asarni o'rganishning o'ziga xos xususiyatlari mavzusida suhbatlashamiz. Demak, har doimgidek ma'ruzamizda adabiyotlar ro'yxati ta'kidlanib o'tiladi. Bugungi ma'ruzamiz uchun ham kerak bo'lgan eng asosiy adabiyotlar bu Boqijon To'qliyevning adabiyot o'qitish metodikasi darsligi hamda qator adabiyotshunos olimlar muallifligida nashr qilingan Zunnunov, Xotamov rahbarliklarida nashr qilingan adabiyot o'qitish metodikasi darsliklari va qator adabiyotlar. Bundan tashqari biz uchun doim kerak bo'ladigan ona tili adabiyot o'qituvchilari uchun metodik tavsiyalar beriladigan, metodik maqolalar nashr qilinadigan jurnal bu adabiy jurnal Til va adabiyot ta'limi jurnali. Bu jurnal hammamizning, ayniqsa ona tili adabiyot o'qituvchilarining sevimli jurnali bo'lishi kerak. Sababi, hozir ta'kidlaganimdek, bu jurnalda har bir mavzuni, juda ko'p mavzularni o'qitish bilan bog'liq tavsiyalar, ko'rsatmalar berilganki, ona tili adabiyot darslarida bundan bemalol foydalanishimiz mumkin. Xo'p, bugun ma'ruzamizda qaysi masalalar haqida to'xtalamiz? Asosan, matnda asarning janr xususiyatlarini hisobga olish, epik asarlarning o'ziga xos xususiyatlari, epik asarlarda qahramonlar tizimini o'rganish bilan bog'liq fikrlardan to'xtalib o'tamiz. Endi mana bilamizki, adabiy asarni janr xususiyatlarini hisobga olish o'sha mavzuni, o'sha dars samaradorligini oshiradigan eng asosiy masalalardan biri hisoblanadi. Adabiy asarni tahlil qilishda ularning tur va xususiyatlariga alohida e'tibor berilganki, bu to'g'rida adabiyotshunos olimlar, metodist olimlar juda ko'p fikrlarni aytib o'tganlar. Demak, biz dars jarayonida, bo'lajak o'qituvchilar dars jarayonida qaysi jihatlarga e'tibor berish kerak? Endi mana nafaqat maktab darsliklarida, nafaqat maktabda o'sha ona tili adabiyot fani jarayonida yoki boshqa jarayonlarda ham biz badiiy asarning tahlilida albatta uning janr xususiyatlarini inobatga olamiz. Aks holda bu natija bermay qolishi mumkin. Ayniqsa maktabda badiiy asar asosiy obyekt hisoblanadi. Ana shu badiiy asarni tahlil qilish jarayonida biz badiiy asarning janr xususiyatlariga to'xtalib o'tishimiz albatta kerak. Adabiy asarlarning adabiy tur va janrlar haqidagi nazariy ma'lumotni biz eramizdan avvalgi o'sha yashab o'tgan Aristotelning poetika asarida ko'rishimiz mumkin. Biz bilamizki, Aristotel adabiy turlar haqidagi nazariy qarashlarni ilk nazariyasini ishlab chiqqan edi. Uning qarashlariga ko'ra yoki bugungi adabiyotshunoslarning fikriga ko'ra adabiy asarlar quyidagi xususiyatlariga ko'ra farqlanadi. Dastlabki asosiy xususiyatlari: lirik asarda muallifning his-tuyg'ulari, epik asarda voqea hodisalar, dramatik asarda esa harakat ifodalanadi. Xo'p, ana shu xususiyatlarni biz maktab jarayonida, dars jarayonida qanday qilib o'quvchilarga tushuntirishimiz kerak degan fikr asosiy masala bo'lib turishi kerak. Hurmatli talabalar, e'tibor bering, mana siz boshlang'ich sinfdanoq epik asarlar bilan tanisha boshlaysiz. Kichkina-kichkina hikoyachalar, ertaklar o'qiysiz. Mana yuqori sinf 5-6 sinfda ertaklarning turli xil mazmundagi o'sha mazmuni bilan farqlanuvchi ertaklar, hikoyalar, undan keyin qissalar, romanlar o'qib borasiz. Xo'p, e'tibor bering, epik asarlarning turlari ham o'sha sinfdan sinfga o'tgan sari albatta nima qilib boryapti? O'zgarib boryapti. Mana boshlang'ich sinf deydik, hikoyalar o'qildi. Demak, hikoyani yoki ertakni o'qish jarayonida o'quvchi, demak, ertaklarga xos bo'lgan xususiyat bir bor ekan, bir yo'q ekan, murod maqsadiga yetdi kabi o'sha qolipdlovchi tizimi, demak, ertakka xos xususiyat ekanligini o'quvchi anglab
Albatta, yetadi. Keyinchalik mana hikoyalar o'qiy boshlaydi o'quvchi. Hikoyaga xos bo'lgan xususiyatlarni ham albatta anglab yetadi. Deylik, mana keyingi 5-sinfda siz yaxshi bilasiz, Susanbir ertagi berilgan. Xo'p, Susanbir ertagini o'tish jarayonida o'qituvchi nimalarga e'tibor berishi kerak? Biz epik asarlarni ham, lirik, dramatik asarlarni ham dastlabki o'rganishning dastlabki bosqichi maktabda albatta ifodali o'qish hisoblanadi. Ifodali o'qish yoki hikoya qilib berish yoki qayta hikoya qilib berish bu badiiy matnni anglashdagi dastlabki bosqichlar hisoblanadi. Xo'p, mana Susanbir ertagi o'qildi, o'qituvchi tomonidan qayta nima qilib beriladi? Hikoya qilib beriladi. Ana shu jarayonda o'quvchilarga qayta o'zi o'qidi, qayta takror o'qidi va ana shu jarayonda epik asarga xos bo'lgan xususiyatlardan kelib chiqib, o'qituvchi albatta nima qila boshlaydi? O'quvchilarga savol bera boshlaydi. Xo'p, bu savollar qanday bo'lishi mumkin? Birinchi, ertaga o'quvchilarga kuchli his tuyg'u uyg'otish lozim. Demak, bu his tuyg'u albatta axloqiy tarbiya bilan bog'liq ekanligini esdan chiqarmaylik. Chunki ertakda bola nima yaxshi, nima yomon, qaysi fazilat yaxshi, qaysi fazilat yomon degan fikrlarni ana shu boshlang'ich sinf yoki o'sha dastlabki 5-6 sinflarda o'quvchilarda shakllana boradi. Ertak hikoya qilib bergandan keyin o'quvchilarga yana qayta o'qiladi. Bu qayta o'qish quruq qayta o'qish emas, hurmatli talabalar. Bu qayta o'qishda o'quvchi matn bilan qayta-qayta tanishadi. Qayta o'qish jarayonida o'quvchi o'ziga tushunarsiz bo'lgan so'zlar yoki deylik iboralar, maqollar bilan nima qilib boradi? Tanishib boradi. Deylik, mana shu Susanbir ertagida o'quvchi uchun notanish bo'lgan qaysi so'zlari bor? Ishon so'zi bor yoki suf so'zlari bor. Qarang, qayta o'qish jarayonida o'quvchi ana shu so'zlarni o'qituvchi bilan birgalikda mazmunini anglaydi va biz ana shu o'rinda fanlar aro aloqadorlikni tiklaymiz. Ya'ni mavzu ona tili fan bilan bevosita tiklanadi. Xo'p, ertak o'qilgandan keyin ertakdagi qaysi voqea sizga ma'qul bo'ldi deyish orqali, demak, o'quvchini fikrlari tizimlashtirib boriladi. Xo'p, yana shunday savol, muammoli savol qo'yilishi mumkin. Nima uchun hayvonlar o'z uylarini tark etishdi? Eslab ko'ringchi, eshakning taqdirini tubdan o'zgartirib yuborgan narsa nima edi? Ertak qahramonlarida o'zbek xalqiga xos bo'lgan qanday xislatlar mavjud? Degan savollar o'quvchini hushyor tortishga nima qiladi? Hushyor sabab bo'ladi. Demak, ana shunday qilib bolalar bevosita, demak, epik asarga xos bo'lgan xususiyatlar voqea hodisalarining ifodalanishi ekanligini anglab yetadi. Demak, bu voqealar albatta pala-partish emas, balki tizimli, ma'lum bir maqsadga yo'nalganligini o'quvchi anglab yetishini, siz epik asarga xos bo'lgan xususiyatlar ekanligini bittagina ertak misolida, hikoya misolida, qissa misolida anglab yetishingiz mumkin. Keling, mana o'sha 5-6 sinflarda xalq og'zaki ijodining turlari bilan ham o'quvchilar nima qila boradilar? Tanishib boradilar. Demak, bular o'sha maqol, topishmoq kabi o'sha biz bugun adabiyot nazariyasida 3-chi adabiy tur, ya'ni paremik tur degan qarash bilan adabiyotshunoslar ta'kidlab o'tadilar. Paremik turga kiruvchi topishmoq, hikmatli so'zlar, maqollar bilan o'quvchilar tanisha boshladilar. Xo'p, mana maqol va topishmoqqa xos bo'lgan xususiyatlarni biz o'quvchiga tushuntirish uchun to'g'ri metodlarni tanlashimiz kerak. Ikkalasini qiyoslay olish kerak. Demak, maqol mana bu xususiyatiga ko'ra farqlanadi, topishmoq bu xususiyatga. Xuddi shu o'rinda biz Venn diagrammasidan foydalanib, ikkala janrga xos bo'lgan xususiyatlarni Venn diagrammasiga, umumiy xususiyatlarni ikkala Venn diagrammaning o'rtasiga joylashtirishimiz ham mumkin. O'quvchi ana shunday qilib, mana shu adabiy janrlarning
adabiy tur va janrlarning o'ziga xos xususiyatlarini anglab yetishi mumkin. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, epik turlar ham albatta hurmatli talabalar o'quvchilarning yosh xususiyatiga mos ravishda tanlanadi. Mana o'sha boshlang'ich 5-6 sinflarda topishmoq, ertak, maqol yoki bo'lmasam boshqa turlar tanlanaversa, yuqoriga 7-8-9 sinfga ko'tarila borgansa-da, demak, ularning turlari ko'payadi. Demak, qissalarni o'qiydi, romanlarni o'qiydi. Demak, bunda albatta o'quvchilarning yosh xususiyati ham inobatga olinganligini ko'rishimiz mumkin. Mana qisqa hikoya tarzida o'sha 6 sinfda Abdulla Qahorni hammamiz sevib o'qiydigan qaysi hikoyalari juda to'g'ri. Demak, o'g'ri, bemor hikoyalari o'qiladiki, bu epik turni tahlili jarayonida albatta o'qituvchi fanlar aro integratsiyani to'g'ri olib borishi, tarix bilan bog'lashi, til bilan bog'lashi, tilning yana turli bo'limlari bilan bog'lashi albatta zarur. Chunki hikoyada aytilganidek, quruq qoshiq og'izni yirtar, teginga mushuk oftobga chiqmaydi, zulm zindondan yomon kabi qator hikmatli iboralar, maqollar qo'llanganki, bu muallifning uslubi hamda mahoratiga bog'liq ekanligini, ana shu iboralar ortida yotgan qoyani o'quvchiga tushuntirib berishimiz, bu iboralarning, maqollarning o'sha hikoya bilan qay darajada bog'liqligini albatta o'sha janr xususiyatidan kelib chiqqan holda tahlil qilishimiz kerak albatta. Endi mana e'tibor bering, o'sha 5-6-7 sinflarda hatto mumtoz matnlar ham o'tiladi. Endi mumtoz matnlarni o'tish ancha murakkab ekanligini biz esdan chiqarmasligimiz kerak. Chunki mana e'tibor bersangiz, Hazrat Navoiyni Hayratul Abroridan nasriy bayon sifatida 5 sinfda keltirilgan. Ana shu asarni o'tishda ham albatta o'qituvchi unda ham nazm va nasrni farqiga borish kerak o'quvchi. Chunki nazmda yozgan bo'lsa-da, bu epik asar, lira epik asar ekanligini, sababi unda ma'lum bir voqea, hodisa yotganligini o'qituvchi albatta o'z o'quvchilariga tushuntirishi kerakligini esdan chiqarmasligimiz kerak. Albatta, bu mavzularni ham o'tishda o'qituvchi turli xil metodlardan, o'sha sahna ko'rinishlaridan, Hayratul Abrordan, o'sha yolg'onchilik bilan bog'liq bobi keltirilgan sahna ko'rinishlari mumkin, turli metodlardan foydalanishi mumkin. Umuman olganda, har bir asarni o'ziga xos bir tarzda tahlil qilish o'qituvchidan katta mahoratni talab qiladi. E'tibor bersangiz, mana epik asarlarni tahlil qilayotgan paytda biz guruhlarga ajratishimiz kerak. Ya'ni, asar kompozitsiyasiga xos xususiyatlarni qaysi usulda tahlil qilamiz? Asarning qahramonlarini tavsif berishda qaysi usuldan boramiz degan kabi bir masalani qo'yish kerak. Ana shu yo'lda yondashish kerak. Deylik, mana yuqori sinflarda Abdulla Qahorning O'tgan kunlar romani romani berilgan va ana shu roman tahlili uchun ham soatlar ajratilgan. Xo'p, mana o'quvchi bevosita shu asarni o'qidi, o'rgandi. Buning tahlilini amalga oshirish uchun albatta uning janr xususiyatidan kelib chiqqan holda bir nima sxemani o'qituvchi albatta ishlab chiqishi kerak. Deylik, qahramonlar xarakterini o'rganish uchun nimalarga e'tibor beriladi? Chunki asarda qahramonlarning xarakterini ochish uchun muallif juda ko'p portretlarni chizadi. Juda chiroyli portretlarni chizadi. Ana shu portretlar, tavsiflar keltirilgan o'rinlarni o'qituvchi ajratib olib va o'quvchiga o'qitish orqali, demak, asar qahramonlariga nima berishi mumkin? Xarakterga, xarakteristika berishi mumkin, hurmatli talabalar. Bundan tashqari, asar qahramonlarining nutqi ham uning xarakterini ochib beruvchi asosiy omil hisoblanadi. Ana shu omil orqali ham biz asar qahramonlariga tavsif berish mumkin. Yana bir jihat, mana deylik, asar qahramonlariga boshqa asar qahramonlarining e'tiborli bergan jihatlari yoki boshqa asar qahramonlarining nutqida o'sha, demak, asosiy qahramonlarga berilgan munosabat ham seziladiki, xuddi ana shunday nutqni biz bevosita
o'sha Otabek va Otabekning atrofidagilarning Otabekka munosabati yoki nutqi orqali ham bilishimiz mumkin. Bu bir jihati. Endi yana eng asosiy jihati biz badiiy asarni tahlil qilganimizda muallif, ya'ni asar muallifini asar qahramonlariga munosabatini esdan chiqarmasligimiz kerak. Deylik, o'sha Abdulla Qodiriyning Otabekka munosabati qay darajada ekanligini biz asardan kerakli o'rinlarni o'quvchiga o'qitib, uni mushohada qilish uchun savollar, muammoli savollar berish orqali tahlil qilishimiz mumkin. Hurmatli talabalar, endi bu mavzumuz juda keng, juda qiziqarli mavzu. Demak, bir ma'ruza jarayonida epik asarlarga xos bo'lgan xususiyatlar, ularni dars jarayonida tahlil qilishni imkoni yo'q. Shuni inobatga olib, mana modul tizimimizda ma'ruza matni, demak, mavzumizga oid taqdimotlar, juda ko'p topshiriqlar berilganki, siz o'sha modul tizimidagi materiallardan foydalanib, mavzuni mustahkamlashingiz mumkin. Xulosa qilib aytishimiz mumkinki, demak, epik asar bo'ladimi, lirik asar bo'ladimi, dramatik asar bo'ladimi, uning janr xususiyati inobatga olinmas ekan, har qanday tahlil yoki talqin mukammal bo'la olmaydi degan xulosaga kelamiz. Demak, ona tili adabiyoti o'qituvchilari albatta har qanday asar tahlilida uni janr xususiyatiga kelib chiqib, janr xususiyatini, nazariy bilimlarni mukammal egallagan bo'lishimiz kerak. Ana shundagina biz o'tgan har bir dars albatta samarali va natijali bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat.